aylayin men bir hikoyat, Muhammeddin qilayin bir rivoyat. Sig'insam men yaratgan ul Xudoga, salovat aylayin ul Mustafoga. Quloq solgan kishilar xor bo'lmas, ki dunyo anga ozori bo'lmas. Muhammad Mustafa din bir rivoyat, eshitgan bandalar topgay farohat. Madinada edilar shoyi olam, qidirmoq orzu aylab o'shaldim. Kul kun qildilar kuyi sahro, biyobon kezmakka ko'zlari tanho. Madinada bor ekan dushmani bad, anga sayyodlik erkinki odat. Uzoq turgan ediki kofir, Muhammad ko'rdi-yu qildilar sabr. Qo'lida bir kiyik, ko'zlarida yosh, kelib qo'ydi Rasul oyog'iga bosh. Rasululloh dedi so'zlar, hayvon kiyik so'zlab tili bo'ldi faravon. Yetimlarning otasisan Muhammad, g'ariblarning panohisan Muhammad. Munojot aylab yig'lardi ulzor, meni o'ltirmasinlar, uch bolam bor. Men o'lsam qolmasinlar, uch bola yosh, boqarga ularni yo'q qomu qardosh. Javob bersang borib ularni ko'rsam, rizolashib kelib qo'lingda o'lsam.